Hozirgi kunda ko'pchilik ota-onalarni qiynaydigan savollardan biri bu ishtahasizlik. Ishtahasizlik sababi nimadan? Bolam ovqat yemayapti yoki ovqat yeyishdan bosh tortyapti degan savollarni ko'plab pediatrga berishadi. Xo'sh, buning sababi nimada? Ishtahasizlikning sababi quyidagilar bo'lishi mumkin. Anemiya holatlari, disbakterioz holatlari, oshqozon ichak tizimidagi bir qancha kasalliklar. Bundan tashqari, farzandingizda turli xil stress omillari ham ishtahasizlikka sabab bo'lishi mumkin. Xo'sh, buni qanday bartaraf etish kerak? Farzandingizga oldin to'g'ri muhitni yarating. Ovqatlanish ratsionini to'g'ri tuzing va o'ziga yoqqan mahsulotlarni berishga harakat qiling. Bundan tashqari, shifokor ko'rigiga olib borib, uni sababini aniqlab, bartaraf etgandan so'ng ishtahani ochuvchi preparatlar berish tavsiya etiladi. Farzandingizni gijjalardan xalos qilishni xohlasangiz, men sizlarga bolalar shifokor sifatida Riki mahsuloti hamda Endomarin Kids mahsulotini tavsiya etaman. Riki mahsuloti tarkibi antiparazitar mahsulot hisoblanib, farzandingizni gijjalardan xalos bo'lishda va uni oldini olishda yordam bersa, Endomarin Kids mahsuloti esa farzandingizning immun sistemasini mustahkamlashda yordam beradigan mahsulot hisoblanadi.